Mana bu, mana bu, mana bu, mana bu, mana bu, mana bu, mana bu bo'ldi. Mana bu narsalarni sotish kerak. Salom, bro. Salom. Gapirishingiz nimaga bunaqa, ey? Ha, endi shunaqada. A, okey, okey, okey. Bunaqa qimmat qilib yubordingiz, ey. Endi gapiryapman. E bor a. Bo'pti, mana sizga скидка. Bu 3 kundan beri turibdi. Nimaga yana? Ey, ey, ey. Mana bu bilan, mana bu. Mana bu. Pulimiz hisob olaman. Вообще boyib ketyapmanmi? Bitta non qolibdi. E, qolibdi. Eh, kirib ko'rsammikan? Oqqishloqi bilan kirib ko'raman. Oqqishloqi hamma yoqni biladi. Oqqishloqi, oqqishloqi. Iye, nima u? Iye. Bunaqa tasha, bunaqa yerda nima qilmasdi-ku. Bunaqa. Okey, okey, bo'pti. Sekin. O'zim tushmayman. Qaning, mana bu qishloqlarga aytib ko'raychi. Salom, Max. Ha ha ha. Nima? Oqqishloqini ko'rmadingmi? Yo'q, 3 kundan beri yo'q-ku. Okey, okey. Balkim bu shu uyda yashamayotganmikin? Qaranglar, hozir ekkan narsalar уже o'syapti. O'sib chiqib bo'lyapti. Men u yerga kirish uchun menga qilich, o'zimga nimalar olganman. Buni ochamiz. Hozir kirka. Kirka menga kerak. Mana bu yerdan pistoletimni olaman. Buni bu yerga yopib, mana buni ham yopib qo'yaman. Bo'ldi, bo'ldi. Endi sekin chiqamiz. Sekin tushishimiz kerak. Sekin narvonda. Sekingina. Bo'ldi. Eshik ham ochiq ekan. Sekin. Uy, qon ekan. Qon bor ekan. Rost ekan qonmi? Da, da, da. Eshik ham ochiq ekan. Salom, qishloqqa. Salom, salom. Sekin o'tyapman. Mana tezroq olib chiqib ket. Do'stlar bilan. Xo'p, xo'p, man oqqishloqi. A, mana oqqishloq. Salom, oqqishloqi. Ha, yashat, yashat. Nimaga bunaqa yo kiydirib qo'yish, kiydirib qo'yishdimi? Oq kiyimi-ku seniki. Ha ha ha, kiydirib qo'yishdi. Xo'p, hozir nima qilaman sizlarni? Iye, buni nimasi yo'q ekan-ku. Buzib kiraman. Sizlar shu yerda jim turinglar. Xo'p. Okey, okey. Mana bu og'zi ochilmaydimikan? Xudo. Oldida bor, orqada bor. Qanaqa qilib kirgan? Sekin. Sekin. Stop, stop. Hamma-hammaga salom, bilaman. Seytix bola. Sekin kiramiz. Qo'lingni ko'tar. Ha, menda pistolet yo'q-da. Bor ekan, yo'q ekan. Qo'y, ana ularni ozod qil. Nimaga? Bo'lmasam otaman. Ha, men hozir pistoletimni olay. Chip, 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 chip. Hozir Umar akam aytdi. Tezda kiraman, keyin meriga aytaman. Hey! Voy qo'qqa, yana qochirib yubordik. Lekin mana bu yerda zo'r-zo'r narsalar bor ekan, lekin qochirib yubordik. Endi u nimalar qiladi? Bilmaymiz. Olay menga. Uncha ko'p bular. Olamiz. Ha, bo'pti. Okey, okey, biz o'zimiz tarafga qaytamiz. U joyga qo'yib qolamiz, yana shu joydan kirsa ocholmaydi. Hozir ocholmaydi qilamiz. Sindiramiz. Buni sindirib turib, keyin bu yerga eshigini qo'yib qo'yamiz. Faqat tashqaridan ochila oladi. Qaytib chiqa olmaysan, uka. Qishloqlar qutqaringlar. Ana ochib qo'ydim. Rahmat, rahmat. Bo'pti, xayr. Buni rasmga olish kerak mana bu narsalarni. Yaxshi, yaxshi dalil bo'ladi mana. Ochib turinglar bola. Ana rasmga olindi. Buni politsiyaga ham dalil qilamiz. Xo'sh. Endi politsiya chaqiramiz. 911. Alo, alo, alo. Politsiyami? Ha, politsiya. Ha, politsiya. Menga mana bu 13-qishloq bor-ku. Ha, ha. O'shadagi quduqni nimasiga mana bunaqa joy bo'lib qopti. Kirib ko'rsam, u yerda jitellar qamoqda va bitta o'g'riga o'xshagan kiyimli odam bor ekan. O'sha nima qilibdi? Bo'pti, dalillarni tashlab yuboring. Hop, hop, mana. Tashlaymiz. Mana bo'ldi. Endi mana buni ham rasmga olamiz. Bo'ldi. Tashlaymiz buni ham. Telefonim sinmadim. Yo'q, sinmabdi. Buni yopib qo'yamiz. Xullas, kelishini kutamiz. Ungacha uyimda Minecraft o'ynab turaman. O, mana kirdim. Vau. O'yna. Yana bedardi. Yutdim. 357. İyi telefon qo'lyapti. Alo, alo. Kim bu? Biz, politsiya. Ha, kelyapsizlarmi? Yo'q, bora olmaymiz ekan. Yo'lda nima tushib qoldi? Probka bo'lib qoldik. Ha, bo'pti bo'lmasam. Bo'pti, xayr. Bo'pti. Biz mana bularni pishiramiz desam, bizga yo'qdi. Ha, bo'pti. Buni bir merga ko'rsatib qo'yaveramiz. Mer, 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 mer. Mana bu nimani ko'ring? Nimani? Bu rasmni. Qani bu? Qayerda? O'sha mana bu joyda. Voy voy, bo'lmasa qishloqlar qani? Ashuni ichida ekan. Voy, bo'pti, bo'pti, bo'pti. Ye, telefonimni tashlab yubordingiz. Ye, keldi. Nima deding? Oppoq kalla, oppoq, ho'kiz. Ey, qochib ketgani yomon bo'ldi-da. Bo'pti, bo'pti. Biz narsalarimizni qo'yib olaylik. Yana cho'ntagimizdan yoki biror joyimizdan ko'rib qolsa, qamab qayoqqadir olib berib ketadi. Chirkam. Minecraftni bilasizlar-u, qamamaydi. Lekin olib kirib ketib qolsa, nima bo'ladi? Yoki serverlardan bam bo'lsa. Bu ham keyinroq kerak bo'ladi. Okey, okey. Yuraveramizda, nima qilardik? Qishloqlar bilan gaplashamiz. Qishloqlar kechqurun zo'r narsa qilamizmi? Ne, ne, nima qilamiz? Mana bu joyga chiroyli joy qilib, o'tirib gaplashib o'tiramiz. Hey, zo'r. De, de. Bo'pti, hozir mana bu Rachel bilan gaplashgandim. Bo'pti, sen ham. Haydi. Tutolmaganimiz yomon bo'ldi-da. Stop, stop bola. Ana shu. Ana shu. Qayerdan nima qilsam bo'larkan? Ha, men mana bu yerdan qilsam, mana bu yerda qilsam. Bu yerdan sekingina mana bu yerdan. Hozir qo'lga tushiraman seni. Mana shu yerda, mana shu yerda. Sekin. Chiqaman. Og'zini eshitaylik. Ha, men ham qochib ketib. Endi men odam nima qilmayman. Endi nimalarni o'manaman. Birinchi bo'lib mana bu temirchilarnikidan qilaman. Oy, yaramas. Hali sen meni uyimga o'marasan. O'marib ham ko'rchi. Maki!